Yasin Sinema taqdim etadi. Ko'nglimdan armonlar ketsin, umrimdan yolg'onlar ketsin, yo'limdan yomonlar ketsin, faqat sen ketma yolg'izim. Bir gulman bog'idan adashgan, taqdir chiziqlari chalgashgan, ko'ngling yarim mendek seni ham birlashib toshaylik dengizim. Selam, Taşkent'te misin? Evet. Yarın sabah geleceğim. Çıkıp bekle. Nasıl? Amerika'dan uçak yok edik o. Kazakistan'dan uçuyorum. Yarın yanında olacağım. Anneme söyleme. Tamam abi. Görüşürüz. Hech nima yemading. U bu narsa yevasin bo'lardi. Ishga bormaysanmi? Seni shu ahvolda qanaqa qilib tashlab ketaman? Hozir telefon qilib qo'yaman. Alo. Alo. İşteman çumalı. Assalamu alaikum Yusufaki. Uzur ertalabdan bezovta qildim. Gapir. Bugun ishga bora olmayman. Yaqin insonim dadasi olamdan o'tib qoldi. Yonida bo'lmasam bo'lmaydi. Bo'pti. Bu yordam kerak emasmi? Rahmat. Bo'pti. Charos. Yig'lamagin, meni ham yurak bag'rimni ezib olding. Ke o'zim ke. Menga qara onasi. Oldin choy ichib, keyin ishlagin. Hozir dadasi ozgina qoldi. Shunaqa qilib o'zingni sog'lig'ingni yo'qotasan onasi. Iltimos, shunaqa qilma, bo'ldi qil. Alohida xonang bor. O'sha yerda ishla, oshxonada ishlama, bo'ldi. Iltimos. Choy ich. Keyin ishlaysan. Hop. Hop dadasi. Hop. Nima yeysan? Zaytundan solib beraymi? Zaytun yeysan. Yo'q, rahmat. Mana shu yetadi menga. Bilasiz-ku, ko'p yemayman. Hop, mayli. Assalomu alaykum dada. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Bunaqa vaqtli ish qachon turmasding? Tinchlik oyi. Bugun syurprizim bor sizga.
tushlikka dolma qilib bering. Faqat o'zingiz qiling, oyi. Dolma? Dolma? Bolam tinchlikmi? Tinchlik? Bolam, ichimiz yondirma, et. Kech payt bilasiz, oyi. Orzuni topdingmi? Orzuni topsam, 10 ta qo'y so'yman, oyi. Yaxshi qolinglar. Nonushta qilib ketmaysanmi? Ishga ketyapsan-ku. Buni qara. Xuddi o'zing ko'rdingmi? Ishga ketadi-yu, choy ichmaydi. Sen ham nonushta qilmaysan. Nimasi bu? Qanaqasi bu? Dadasi oling. Xo'p, mayli. Charos. Ama kimlarni olib ketishyapti? Oxirgi yo'lga kuzatmaysanmi? Oxirgi marta kuzatmaysanmi? Yolim tosma yolg'on dunyo ketib olay Payin tavof etib olay To'xta ey xalq yetib olay Dadajon otam mening Hech topilmas donam mening Qoch ey dunyo tutma qo'lim Yetar shuncha to'sting yo'lim Mehrim yazar mehrim o'lim Tobut mingan onam mening Hech topilmas donam mening Dunyo dedim ketdim uzoq Shon obro'ga qo'ydim tuzoq Yaydek qaddi soch naroq Yaydek qaddi soch naroq Tobut mingan otam mening Hech topilmas donam mening Durjon Tobut mingan otam mening Hech topilmas donam mening Bilmasam-da farzlarimni Jim tinglaru arzlarimni Qanday to'lay farzlarimni Hey, nasılsın? Merhaba. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi. Tuzumisan? Rahmat. Ha, qo'yaver o'zimni. Nima gaplar? Toshga o'zgarib ketdimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Tanı bolla oshxona yuboringlar. Bo'linglar. Kirsinglar bilasizlar. Sen bir qot. Menga qara. Qani o'tirchi. Ha, sen men bilan gaplashmayapsanmi? Siz bilan gaplashmayman. Nima, mendan xafamisan? Nega gaplashmayapsan? Nega bolalar uydan qochding? Siz aldoqchisiz. Men seni aldamadim-ku hali. Sen nima top beraman dediz? Nega qochding deb so'rayapman? Seni nima qidirgani chiqdim? Men senga top beraman dedim-ku. Top bermadiz-u. Ular seni nima boshqa shaharga berib yuborishdi? Menga qara. Nima yig'layapsanmi? Yig'lamay tushundingmi? Ha. Siz meni aldadingiz. Aldaganim yo'q. Seni nima top beraman dediz? Hali ham top bermadingiz. Nega ishonmaysan? Men seni biror marta aldaganmidim? Top beraman dedingiz-u. Qidiryapman-u. Topamiz singli. Singlim O'zbekistonda hech qayerga ketib qolmagan. Qani sizni vaqtingiz ham yo'q. Ana uylanibsiz-u. Tanimadingmi? Doim kelardi-ku. Ayling-ku bu. Ularni bo'ylari unaqa emas edi. O'sganda. Menga qara. Singling O'zbekistonda. Top beraman, xo'pmi? Menga qara. Xo'pmi? Ko'rishasanmi men bilan yo'qmi? Senga aytgandim, ha, qochmagin deb, ha? Ha. Singlingni esa topamiz albatta. Boshqa hech qachon yig'lama. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Keling. Direktor bormi-la? Ha, o'zlaridalar. Nima masala bu? Homiylik masalasi bo'yicha. Homiylik? Kutib turinglar, men hozir bilib chiqay. Yaxshi. O'zgarib ketibdi, aka. Ha, ana uni qara. Esizdan. O'tib ketdi o'sha paytlar ham. O'zgarib ketibdi. Juda o'zgaribdi. Ha, mayli. Men qarasam oldiniga indama. Shu yoqda bo'lganmiz ham dema, tushundingmi? Qani, bizani paytdagi tarbiyachilar bo'lsa, bizani tanisharmikan yoki yo'qmi? 22 yildan beri ishlaydi deb o'ylaysizmi, aka? O'zgarib ketganini qarang. O'zgargan, ustozlar o'zgarmaydi-yu. Oldinlari boshqacha edi. Ana chiqyaptilar. Direktor oldida odam bor ekan. Xo'p. Birpas poylab turasizlarmi? Mayli. Amaki, necha yildan beri ishlaysiz bu yerda? 6 yildan beri. Aytingchi, bu yerda 20 yildan ortiq ishlagan xodimlar bormi? Bor, bor. Musiqa o'qituvchisi bor, Mahfuz opa degan. Mahfuz opa? Musiqa o'qituvchisi. O'zlarining xonasidami? Hali ham xonalari orqa tarafdami? Ha, hali ham xonalari orqa tomonda. Men bo'lmasa aka, o'zim kirib chiqay. Bo'pti, mayli. Siz ham kirib turing ichkariga. Xo'p, xo'p. Yuring mehmon. Mayli. Menga qarang. O'qishlaring qalay ketyapti? Yaxshimi? Yaxshi. Qara, boshqa bolalar uydan qochmaydi. Xo'p. Bo'lmasa meni jahlim chiqadi. Tushundingmi? Eshitmadim. Yuring. Xo'p. Bo'pti, boshqa sho'xlik qilma. Mayli. Kelishdik, ha? Kelishdik. Qara. Xayr. La do mi, la do mi, la do mi. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, qizim. Keldim. Kim kere? Siz. Men. Tanımadım. Rostdan tanımadınız mı? Tanımadım. Eslab koreyim. Tanır mıdım? O'ylab ko'ring. Bunda tushuntiribroq gapiring topishmoq qilmasdan dars vaqtimni olyapsiz.
22 yil davomida o'quvchilaringiz orasida tunda hamma uxlaganida kechasi uxlamasdan pianino chalganlari bo'lganmi? Ko'p bo'lgan. Nima siz o'quvchilarimdanmisiz? Bo'lishi mumkin. Eslab ko'ring. Men hamma o'quvchilarimni bir ko'rganda taniyman. Sizni taniy olmadim. Xo'p, mayli. Yangi yil bayram kuni pianino iz buzilib qolib, chalinmay qolgani, ichiga g'isht solib qo'yilgani esingizdami? Hayot, senmi qizim? Menman, ustoz. Senmisan? O'sha sizni qaysar qilmas, men bo'laman. Voy yaramas qizim. Juda ham chiroyli bo'lib ketganingni qara. Oying qani? Oyim keladilar, Toshkentdalar. Aziz qani? Shu yerdalar. Yur, yur, yuring. Bolam, sen o'tirib pianinoni chalib turgin. Yur oqqa. Qani? Aka? Ha. Keling, ustoz. Aka, nima qilib turibsiz? Ustozni tanidingizmi? Ustoz. Ustoz. Yaxshimisiz? Bolam. Tuzimisiz? Ustozim. Yaxshimi? Ustozim. Yaxshimisiz? Voy, buncha o'zgarib ketding, bo'ylaringni qara. O'zingiz ham har doimgidek chiroylisiz, ustozim. Rahmat. Yaxshimisiz? Juda ko'p esladim sizlarni. Bor bo'ling. Juda ham ko'p esladim. Ustozim, yaxshimisiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Oying qanalar? Oyimni hali o'zim ko'rganim yo'q. Sizni ko'rishga keldim, birinchi bo'lib. Yo'q. Qani yuringlar bo'lmasam, xonada gaplashamiz. Yuring. Bir piyola choy ichamiz. Yaxshimisiz o'zingiz? Rahmat. Aylin, nega jimsan? Tinchlikmi? Nimani o'ylayapsan? Umidni. Bechoraga rahmim kelyapti. Bilasanmi? Umid menga bolaligimni eslatadi. 23 yildan beri orzuni ko'rish istagidaman. U ham menga o'xshab singlisini kutadi. Xo'p, singlisini boqib olishgan bo'lsa, qondosh akasi bor-ku? U bilan ko'rishib tursa bo'ladi-ku? Nima bolalar uy rahbari toshbag'irmi shunchalik? Sen boqib olgan oilani topgin. Gaplash, ko'ndir. Ular ko'rishib turish kerak. Aka singil-ku axir. Buning iloji yo'q. Nega? Singlisini o'zini onasi boqib olgan. Faqat u bilmaydi. Qanaqasiga? Onasi bularni boqolmay tashab ketgandan xabaring bor-a? Keyin chet elga ketgan ishlashga. U yoqda erga tegan. Yillar o'tib bolalarini olib ketishga kelganida eri faqat qizini olib ketishga ko'ngan. Bolani esa ko'nglini sindirib qo'ymaslik uchun aytishmagan. Singlisini o'zini onasi olib ketganini aytishmagan xullas. Agar u singlisini o'zini onasi olib ketganligini bilsa, onasidan qanchalik nafratlanadi. Bilasanmi? To'g'ri. Mayli, o'ylama. O'tib ketadi. Ko'nikadi. Sen ko'nikdingmi 23 yildan beri? Yo'q, ko'nikmadim. Lekin ishonaman. Orzu ham meni kutyapti. Xo'sh, to'xtab tur. Oyi. Oyi. Xo'p, bolam, keldingmi? To'xtang. Ko'zingizni yuming. Nimaga, bolam?
Tinchlikmi? Surprizim var. Voy seni surprizlaringdan. Qani keling, o'ting. Aniq tinchlikmi? Surpriz! Voy qizim! Yaxshimisan qizim? Nasılsın, iyi misin? Çok iyiyim. Seni çok özledim. Ben de. Az günü basayım, organdım mı? Normal. Güzel, güzel. Teşekkürler. Etmiyorsun ama. Sürpriz dedim. Geldim. Ovqat pişti mi? Aytgandim ku. Ha, pişirdim. Bilganim deydi. Yana ham mehr berib pişirardim. Seni çok özledim. Men ham sizni juda sog'indim. Qorni ochgandir, ha? Xush kelibsan qizim. Ovqatlaringiz rosa sog'inganman, Rayhon opa. Sen uchun ekanda? Seni sog'ingan edim. Biram shirin ovqat qilasiz, juda ham sog'ingan ovqatlaringiz. Voy jonim. Rahmat. Shunaqa o'zbekcha ovqat yeyman, lekin sizdagisi hech qayerda yo'q. Rahmat. Olinglar, osh bo'lsin. Oyimdagi hech kim pishira olmaydi baribir. Ha? Rostdanmi? Rostdan. Hali ham do'lmani yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'raman. Agar bilganimda osham damlab qo'yardim. Senga-da bu do'lma. Ol bolam. Juda ham zo'r. Surpriz qildi. Xush vaqt bo'ling. Zarifa, hali ham yerga tegmadingmi? Yo'q. Turki yerga beraymi? Xohlaysanmi? Yo'q. Kerak emas. Bitta sen yetasan. Men o'zim bunga o'zbek yigitidan topaman. O'zim turmushga beraman. Mayli, mayli. Yetarli. Sen ketding, ana sog'inib o'tiribman seni. Buni ham sog'inib o'tiraymi? To'g'rimi, Zarifa? Rahmat. Yusufchi. Buni qachon uylantirasiz? Voy, bilmayman. Tanlab o'tiribdi-yu. Unisi yoqmayapti, bunisi yoqmayapti, unisi bunaqa ekan, kipriga ham yopishtirilgan ekan. Mayli, mayli. Dissertatsiyamni tugatvali. Albatta, eshigimi eshib borib, o'zim kelin topaman senga. Yo'q deguncha. Oyni kechaga sabr qilishi, uni oydinlatur. Ha, rostdanmi, o'zi sabr qilib o'tiribmiz? Jaloliddin Rumiy. Ana, o'zimi bolamdi. Buni yoqtirgani bordir-da? Etgin, et, et. O'zida so'ray. Bormi? Yo'q, yo'q. Xo'sh, bugun nima qildinglar? Bugun mehribonlik uyiga bordik. Ehson qilgani. Yaxshi qildinglar. Ertaga birgalikda oyim bilan dadamni qabriga bormoqchi edik. Ziyorat qilgani. Borasizmi? Voy bolam. Vaqtliroq etmabsan-da. Ertaga uchrashuvim bor. Chetelliklar bilan. O'shanga ilojim yo'q. Lekin xudo xolisa albatta birga boramiz. O'zimiz borib kelamiz. Ha, yaxshi bo'lardi birga borsang. Yonida bo'lgin, yolg'iz bormasin. Xo'p, oyi. Men Ramazon oyida borgandim. Xudo xolisa keyin safar albatta birga boramiz, xo'pmi? Xo'p, mayli. Ol bolam. Juda shirin chiqibdi. Rahmat, osh bo'lsin. Rahmat. Voy! Qara Yusuf! Qoyil! Haliyam, haliyam o'sha o'sha. Hech narsa o'zgarmabdi-yu. Esingdami, mana bu yerda eri menga sevgi izhor qilgandi. Ha, esimda. Voy! Esimda. Sen ham menga sevgi izhor qiluvding, esingdami? Nima deganiding? Yusuf, seni sevaman deganingda esingdami? Men nima dedim? Singlim bo'lishing mumkin, do'st bo'lishimiz mumkin, lekin sevisha olmaymiz. Bitta sen qolgan eding menga sevgi izhor qilmagan. Jahlimni chiqarma, begimot. O'shanda yosh bo'lganmiz. 15 yosh edim u paytda. O'shanda eslaysanmi? Do'stlar nima, sevisha olmaydimi degan eding? Sevisha oladi. Lekin senga uylanmayman. Men baribir bir kun orzuni topaman degandim.
Ustimdan kulma, begemot. Men seni hali ham yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rish boshqa, sevish boshqa. Bir narsaga tushunmayman. 10 yoshingda orzuni yo'qotgan bo'lsang, 22 yilda hozir 27 yoshda bo'lish kerak. Hozir semas, xotin bo'lib ketgan bo'lsa kerak. Bolali bo'lib, turmushga chiqib, eri, oilasi bo'lsa-chi? Topkinam deylik, nima qilasan? Men yomon narsa haqida o'ylamayman. Baribir bir kun orzuimni topaman. Xo'p, men yomon narsa deyotganim yo'q. U baxtli bo'lib ketgan bo'lsa-chi? Nima qilasan? Bu haqida o'ylamayman. Hayotga qachon real ko'zlar bilan qarashni o'rganasan? Bo'ldi qilay. Ah, telefon. Ha, azizim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aylin, qayoqdasan? Yusuf bilanman. Assalomu alaykum, og'a. Ey, Yusuf bey. Tuzumisiz? Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın? Yaxshi. Nega kelmadingiz? İşler çok. Yazda geleceğim. Bo'ldi. Alohida o'zimga aytib qo'ying. O'zim kutib olaman. Tamam, tamam. Siz neredesiniz Aylin? Tondamiz. Siz menga sevgi izhor qilgan joydamiz. Yazda oraya geleceğim Aylin. Beni de oraya götürün. Yusuf, görüşürüz. Aylin, Mayla. Sen iyi misin? Yaxshi, rahmat, rahmat. Mehmonxonaga borib qayta qo'ng'iroq qilaman sizga. Tamam Aylin, akşam arayacağım seni. Bye bye. Yusufjon ko'rinmaydi. Qayerda? Ah, uni o'rtog'i chet eldan kelgandi. Shu bilan birga edi. Ha, o'rtog' bilan birga kelsin, tanishib olamiz, to'g'rimi? Xo'p, dadasi telefon qilasizmi? Alo? Yusufjon bolam. Assalomu alaykum, dada. Qayerdasan? Men uchrashuvdaman Aylin bilan. Nima bor ekan kech bo'lganda? Menga qara bolam. Aylinni olginda mehmonxonaga kel. Tezroq kelinglar, ovqat sovmasdan. Sizlarni kutamiz. Aylinni ham ko'rmaganimga ancha bo'ldi. Xo'p, dada. Bahonada mehmonlar bilan tanishadi, qizlar bilan do'stlashadi. U ham meni qizim. Ertalab aytmaganding Aylin kelganini. Bo'lmasa tushlikka kelardim. Olib kel Aylinni. Xo'p. Bo'pti, kutaman sizlarni. Kevatdim. Xavotir olma, keladi. Olinglar. Dadam bizni kechki ovqatga taklif qilyaptilar. Turkiyadan mehmonlar kelgan. Seni ham tanishtirar ekanlar. Ovqatlandik-ku o'zi. Men charchadim. Mehmonxonaga borib, biroz dam olmoqchiman. Xo'p, nima desang shu. Ketdik unda? Yur, ketdik, ketdik. Uzr, menga ruxsat bersanglar. Yo'lda ozgina toliqqandim. Shunga ma'zur tutasizlar. Men chiqib dam olardim. Ovqatlamading-ku bolam. Ishtaham yo'q. Sizlarga yoqimli ishtaha. Mayli. Yaxshi dam oling. Alloh akbar. Assalomu alaykum. Voy bolam. Hammaga yoqimli ishtaha. Keldingmi? Alaykum assalom. Aylin qani? Aylin ozgina charchab qoldi. Biz ovqatlangandik. Shunga dam olaman dedi. Xullas o'g'lim eshit. Ertaga birga zominga ketamiz. Yangi mehmonxonamizni joyini ko'rgani. Dada sal vaqtliroq etmabsiz-da. Men Aylinga va'da berib qo'ygandim. Ota-onasini o'lgan kuni edi, shunga mozorga boramiz deb. Shunga siz bilan bora olmayman dada. Uzr. To'g'ri. Siz umuman xavotir olmang. Siz bilan men boraman, to'g'ri. A nima? Yaxshi fikr. Baraka top o'g'lim. Haqiqiy shogirdimsan. Har doim yonimda bo'lasan.
ertaga birga boramiz. Senga ko'proq ishonaman. Jaroz? Qizim? Ana u dala hovlini, bu hovlini hujjatlari qayerda? Bilmayman. Iye, nega bilmaysan? Bilmayman. Agar tez hammasini meni nomimga yoki o'g'limni nomiga o'tkazmasang, hamma narsadan quruq qolasan. Aka. Bu hovlini ham, dala hovlini ham. Dadam eski hovlilarni ham bir yil avval akam meni nomimga o'tkazib bergandi. Faqat kvartira bilan charos minib yurgan mashina charos nomida. Singlim, ukam tirikligida qismiqlarcha hamma ishni bitirib bo'lgan ekansan-da? Men nima qilaman uni? Menga nima keragi bor? Agar akam menga biror narsa bo'lsa, hamma narsani qizimi nomiga o'tkazib berasan deb bir yil avval akam meni nomimga o'tkazib bergandi. Men qaytarib beraman, aka, xavotir olmang. U narsa hammasi charosti narsalari. Ish bosti-bosti bo'lsin, tinchsin. Men hammasini qaytarib beraman. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, aka. Bilasiz, charos zavodda direktor o'rinbosari. Hozir qaytarib bersam, davlat hamma narsasini olib qo'yadi. Hozir o'tkazib bersam, akamning qarzlarini evaziga olib qo'yishadi. Bo'pti, boplabsan. Yaxshi. Qaytarib bergin, xo'pmi? Ketdingizmi, aka? Ketdim. Yig'lamagin, charos. Bo'ldi qilgin. Bo'ldi qilgin, charos. Yurak bag'rimni ezvording-ku. Yig'lamagin. Deymiz, boshqa ilojimiz yo'q. Yo'q, tashlab ketdim. Charos? Qizim? O, maka. Tuzukmisan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Haligi dadang yaqinda olib bergan kvartira ham bor-ku? Mashinang meni nomimga o'tkazib bermasang, davlatga o'tib ketadi. Bilasan, dadangni katta qarzi bor. Shundan ham ajralib qolmagin deyman-da, qizim. Yuris kelgandi, tushasanmi? Hozir chiqaman. Bo'pti, pastda kutaman. Menga qara, charos. Esing joyidami? Shu yaramas qarindoshlaringga hamma mol-mulkingni o'tkazib beraverasanmi? Undan ko'ra davlatga o'tib ketgani yaxshi-ku. Meni hech narsada haqqim yo'q bu uyda. Hatto ignaga ham haqqim yo'q. Men biroz asrandi bo'lsam. Tashlab ketishgan tashlandiq bo'lsam.
shuncha ortirgan boyliklarni ota-onam olib keta olmagan. Men qayerga olib ketaman? Bo'ldi, qo'y. Men yo'qotgan boyliklar oldida bu boyliklar hech gap emas. Faqat yig'lama, asal. Men ko'p yashamayman. Unaqa dema. Hech unaqa bo'lmaydi. Unaqa deb meni qo'rqitma. Yusuf akamdan ayrildi. Az akamni olib qo'ydi. Hayotni olib qo'ydi. Ota odamdan ayrildi. Allohim, hech kim qolmadi. Charvas. Hech kimsiz qoldim. Menchi? Men senga hech kim emasmanmi? Men seni o'zimni singlimdan, akamdan, jigarlarimdan ko'proq yaxshi ko'raman. Bibi, senga nimadir bo'ladigan bo'lsa, meni chidolaydi deb o'ylaysanmi? Meni shunchalik yaxshi ko'rasanmi? Bu nima degani? Amaki. Ki kızım, Charvas, ki bir yaka otur. Kolegim, assalam. Yaşımsız. Bana bu aken yurist. Hamma hujjatlarını tayyorlab keptiler. Fakat sen kol koy versen bu oldu. Hop mu? Hop. Qayerga kol koyuşum gerek. Hop. Bana şu hujjatlar bilan tanışıp çıkayım. Siz avval yaxshilab tanışıp çıkayım. Ana ondan keyin kol koyasız. Yo, aytoring, qayerga kol koyuşum gerek. Oldin yaxshilab tanishib chiqing, keyin qo'l qo'yasiz. Xo'p. Qayerga qo'l qo'yishim kerak? Xo'p, mana shu pastlariga qo'l qo'ying. Mana, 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 mana bu joyiga. Orqasida ham bor. Ha, yaxshi. Keyin orqasida ham bor ekan. Bu yoqqa ham qo'y. Ha, yaxshi. Ana. Ha, barakalla. Mana bu yerga yer. Haykanchi, mashinangiz hujjatlari qayerda? Qayerda? Mashinamda. Ona, lekin anova, sizni ko'chaga haydab solgan tog'alaringiz uyiga men bormayman. Yo'limdan yomonlar ketsan, faqat sen ketma yolg'iz. Ana bechoraga qara. Hali ham yig'layapti. Taqdir chiziqlari chalgashgan. Men ham ota-onamni 5 yil birlashib toshaylik deb bir kunda yo'qotganman. Bunaqadan yurakni og'riqdan to'xtatib bo'lmaydi. Eng og'ir qalb og'rig'i yurak og'rig'i. Bu og'riqni to'xtatishga nima dori ta'sir qiladi? Nima bo'lishingiz? Nima? Ketasanmi? Nega? Bu yerda tursang, tergovchilar boshingni olib tashlaydi. Qatnur, qatnur. Tinchlik kerak. Yana qaytib kelasan shu uyga, qizim. To'xta. Bo'ldi. To'xta. To'xta. Kim kinolarda birga tashlashadi-yu suvga. Bu dunyoda birga bo'lmasak, u dunyoda birga bo'lamiz. Qani, qarachi, Shohruxxonga o'xshaymanmi? Qo'y boring deyapman sizga. Bu yerdan qiziq emas tashlash. Oy qiz, nega uyga kirmading? Kecha shu yerga olib kelib tashladim shekilli, yo adashdimmi?
İndi men uyumasam. İndi men uyumayman.